Assalomu alaykum. O'yin o'tkazayotgandik, tez aytish o'yinini. Agar 5 marta tez aytish o'yinini to'g'ri aytsangiz, sovg'a beramiz Munisada do'konida. 5 baqaloq bosh bo'lib, boshliqni boshqatdan boshqardi. Besh baqaloq bosh bo'lib, boshliqni boshqatdan boshqardi. Voy, to'g'ri. Aha. Besh baqaloq bosh bo'lib, boshliqni boshqatdan boshqardi. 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 To'ppa to'g'ri. Tabriklaymiz. Bu sizga. Besh baqaloq bosh bo'lib, boshliqni boshqatdan boshqardi. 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 To'ppa to'g'ri. Bu sizga. Tabriklaymiz. Besh baqaloq bosh bo'lib, boshini boshqatdan boshqardi. Besh baqaloq bosh bo'lib, boshini boshqatdan boshqardi. Bosh 5 baqaloq bosh bo'lib, boshliqni boshqatdan boshqardi. Besh baqaloq bosh bo'lib, boshini boshqatdan boshladi. Уже oltita aytdim man. Yo'q, mayli, mana. Sog' bo'ling.